Salom do'stlar, sizlar bilan Dahna Mebel. Bugun biz yana bir video obzorini sizlarga taqdim etishga tayyormiz. O'ylab ko'ring, bugun biz qayerga tashrif buyurdik? Cambridge o'quv markazi, shaxsiy maktab yoki ofisgami? Bugun biz Al Jabr texnoparkidagi noyob akademiyalardan biri, Bobur Akilxanov nomidagi Tex akademiyaga tashrif buyurdik. Bu yerda dunyoda talab qilinadigan 10 dan ortiq dasturchilar uchun kurslar mavjud. Keling, ichkaridan mebel qanday tashkil etilganini ko'ramiz. Buni kirishimiz bilan kutish zonasi, ya'ni lounge zonadagi mebellar yaqqol isbotlaydi. Masalan, long wave stullari o'zining yorqin apelsin rangi bilan e'tiborni jalb qiladi. Stul eka charmdan qoplangan bo'lib, u teginishga yoqimlidir va shikastlanishga chidamli. Long wave yonida esa tildi stullarimiz joylashtirilgan. U o'zining yumshoq bel qismi hamda matoli qoplamasi bilan estetik jihatdan eka charmdan qolishmaydi. Lounge zonani divansiz tasavvur qilib bo'lmaydi. U zonaga shinamlik qo'shib beradi. Bu yerda joylashtirilgan faraon divani estetik jihatdan ko'rkam chiqqan hamda o'tirish joylarini oshirib bergan. Reception ortiga esa solo kresloyimiz tanlangan. Plastmassa qolib hamda to'r qoplamadan ishlab chiqarilgan lakanik dizaynga ega ushbu model umumiy ruhiyatga juda mos keladi. Kreslo ergonomik dizaynga ega, shuning uchun siz undan turishni xohlamaysiz. Biz esa endi keyingi coworking zonasiga o'tamiz. Akademiyaning coworking zonasini har bir burchagi qulay stol, stul hamda javonlar bilan jihozlangan va bu yerda tamar kreslosi juda qulay tanlov bo'lgan. Sog'lom holatni saqlaydigan bel qismi va qulay bosh qo'yuvchi qismi bu kresloni eng qulay kreslolardan biriga aylantirgan. U plastik ramkaga va to'r qoplamadan ishlab chiqarilgan. Kreslo tashqi xususiyatlarini yo'qotmagan holda yuqori yuklarga bardosh beradi. Hozir biz eng asosiy xonalardan biriga, direktor kabinetiga tashrif buyurdik. Ochiqlik va uyg'unlikni yaratish uchun bu yer shisha eshiklar bilan to'silgan. Archibald kreslo divanlari xonada dam olish hamda muzokaralar o'tkazish uchun zonani yaratadi. Kreslolar tabiiy yong'oq daraxti tusidagi yumshoq ekologik charm bilan qoplangan. Men kresloda o'tirib dam olishni juda ham xohlar edim, lekin biz video obzorni endigina boshladik. Bu yerda turli bo'limlarning ofislari joylashgan. Buxgalteriya, marketing va ma'muriyat va ularning barchasi Dahna Mebel bilan jihozlangan. Bu yerda akademiya o'quvchilari uchun xonalar mavjud. Keling, uni ichkaridan qanday jihozlanganini ko'ramiz. Darslar o'tkaziladigan xonada barchasida solo visitor stullari bilan jihozlangan. Solo visitor dizayni stullarda bir necha soat o'tkazish qulay bo'lishi uchun batafsil o'ylab chiqilgan. Ularning ramkasi plastmassadan, oyog'i esa metaldan ishlangan. To'rli qoplamasi umumiy dizaynni tugallab beradi. Endi esa biz sizlar bilan tadbirlar o'tkaziladigan konferensiya zaliga, ya'ni event zonaga o'tamiz. Qani ketdik. Bu yerda turli seminarlar, uchrashuvlar, team building va turli tadbirlar o'tkaziladi. Albatta, bu yerda barcha mebel Dahna Mebeldan olingan. Masalan, Hoji stullarimiz. Bu stulning mustahkamlangan oyoqlari garchi metaldan ishlangan bo'lsa-da, unga yog'och teksturasi berilgan va bu o'z o'rnida shinamlik va ko'rk baxsh etadi. Event zonada e'tiborni tortadigan yana bir detal bu Rico Art kreslosidir. Uning dizayni hamda shinamligi umumiy uyg'unlikka chiroy baxsh etadi. Rico Art kreslosi yumaloq formaga ega va uning qulayligi alohida e'tiborga loyiq. Kresloni tikuv choklari esa dizaynga qo'shimcha ko'rk bag'ishlaydi. Crosses javonlari hujjatlar hamda kitoblar qo'yish uchun qulay yechim bo'la oladi. Uning nozik dizayni sizni ofisingizga, uyingizga yoki event zonaga qo'yish uchun ajoyib taklifdir. Bobur Akilxanov Tex akademiyasi bo'lgan video obzorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz samimiy mehmondo'stlik uchun minnatdormiz. Videoga like bosing, qaysi mebel yoqqanini izohda qoldiring. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha, xayr.